Bahrom aka, yana men o'ylashimcha 4-5 yil odamlar tushunib bo'ladi. Tushunib bo'ladi, xudo xolasa. 2 yil sabr qiling aka. 2 yil, yana bir 2 yil, 3 yilda bor, xudo xolasa. Aka, bo'ldi, men sabr qilaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Do'stlar, mana sizlarga kelajakda zo'r nasldor qo'y qilaman desangiz, mana sizlarga to'g'rilarimiz do'stlar. Bular Atlas, bir, bir, bir. Voh, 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 mana qarang. Bo'ldi, qayirib keling. Ana qarang, urib qochishini. Bo'ldi, qayirib keling endi. Xo'p, do'stlar, mana qayirib olib keldik. Qo'ylarimiz o'ta shar, o'ta shar. To'qlilarimiz o'ta shar. Yoshiga nisbatan sifati va suyagi juda yaxshi ekan. Bular hali to'qli holatida, do'stlar. Endi bular tish buzgandan keyin bahorda bularda o'sishini, o'zgarishini tomosha qilasiz. Hali to'g'li holatida shuncha bo'lsa, gap so'z yo'q. Bahrom aka, doim zo'rlardan olib kelasiz. Assalomu alaykum, Asror aka, zo'rmisiz? Va alaykum assalom. Zo'rmisiz, salomatmisiz? Rahmat, rahmat aka. Tinch bo'ling, tinch bo'ling. Muxlislaringizga ham aka salomimizni yo'llab qolamiz aka. Rahmat aka, rahmat, salomat bo'ling. Xo'p aka, nechta to'g'li hozir bu yerda? 15 dona aka. Bir qo'l to'g'li ekanda. Bir qo'l abshu. Kim olsa ham bitta oladigan to'g'li ekan. Zo'r aka, bularni endi hozir tushunib turibman. Muxlislarimiz ham bilib turibdi, ushlab ko'rsata olmaymiz. Bir amallab eplab turamiz do'stlar, girdilarni olib bir amallab eplab turamiz, ko'rganingizdek. Xo'p, bular endi bahorga borib tushyoradi. Ha, bahorga shu martga borib tushyoraveradi aka, xudo xolasa. Do'stlar, sifatiga adilni e'tibor beramiz. Mana lekin men o'zim aylanib olmasam, buyoq-buyog'idan qaraysizlar. Nima deydi? Bolani beradigan kelajagi bor sifatli narsalar. Ko'krak qafaslari ancha keng, suyaklari o'ta qalin yoshiga nisbatan. Bu suyagida katta qo'ylarga taqqoslab olaverasizlar. Bular hozir tug'masdan shuncha bo'lsa, tug'ilgandan keyin o'z suyagi yana ham o'sib ketadi. Suyagi yana ham buzuladi. Juda qalinlashib ketaveradi. O'shanday do'stlar, sifati eng yaxshi narsalarni biz sizlarga tavsiya. Bunda qo'zilarimiz Bahrom aka har doim ola olmaysiz o'zingiz. Shunday, shunday aka, lekin bir hamisha bo'lmaydi aka bunday to'g'ri. Va o'zingiz ham har doim top kela olmaysiz bunaqasini. Shunday lekin aka. Yaxshi. Xo'p. Aka, qayring. Nech pullar qilib beramiz Bahrom aka? Aka, oldi qashloqlarni qarang buni. Zo'r aka, sifat mana buni sifat desa bo'ladi. Mana buni nima deydi? Qo'y qilsa bo'ladi. Mana buni erta olgan odam ham nima deydi? Ey, ertaga katta-katta qo'y bo'ladi-da, bir xil qo'ylarimizni biz haligi videoga chiqarmay sotyapmiz deb oxir odamlar so'rashgani uchun o'sha videoga chiqarmay sotadigan qo'ylaringiz qanaqa ekan deb oxir qo'yganimizda odamlar baribir tushunmadi aka. Shunday lekin. Ko'pchilik tushunmadi. Tushungan tushundi, tushunmagan tushunmadi. Qaysi bir noto'g'ri tushungan, o'zimizda ham ayb bor aka. Sal noto'g'ri tushuntirgan joyimiz, aytishimiz kerak ekanki, aka, mana bu 50 kilolik sog'liq emas, mana bu o'sha 100 kilolik sog'liq. Buni so'ysangiz ham, buni 60 kilo go'shi bor, kilosi ham o'zi 100 mingni aylanyapti, lekin bunaqa qo'yni topishni o'zi bo'lmaydi, qilishni o'zi bo'lmaydi deb tushuntirishimiz kerak ekan. Lekin mana bu suyakli qo'ylar, mana bu suyakli qo'ylar 75 dan baland bo'ladi. Bahrom aka, yana men o'ylashimcha 4-5 yil odamlar tushunib bo'ladi. Tushunib bo'ladi, xudo xolasa. 2 yil sabr qiling aka. 2 yil, yana bir 2 yil, 3 yilda bor, xudo xolasa. Aka, bo'ldi, men sabr qilaman. Meni niyatim shu aka. Sori qo'ylarni O'zbekiston bo'ylab yaxshi zotdor qo'ylarni tarqatish. 2 yil sabr qilgan, yana 2 yil sabr qilaman. Odamlar uje ungacha 4 yil ichiga hamma uje qo'ydi normal bilib bo'ladi. Bilib bo'ladi. Uje buyog'i, balki 5 yil ichiga odamlar o'sha hammasi bilib bo'ladi. Bilib bo'ladi-da, faqat o'sha foydasi qaysi foyda beradi, qaysi foyda bermaydi aka, o'zi biladi shunga. Shunday. Nechtasi qochib ketdi hali yana? Ha, yana bir aka 4-5 tasi qochib ketdi, ko'rasiz. Bo'ldi. Aka, narxini kelishtiramiz. Narxini aka oldi qochdi qildi demaymiz aka. 3 milliondan bo'lsa, 15 tasi bir joyda bo'lsa, beraman. Imkoniyati yetmasa, bir 4ta 5 tolaman desam, 3 milliondan beraman aka. Berasiz-a? Tushuraman aka xalqni, bor-ku. Aka, katta rahmat. Qo'ydi narxi, qo'ydi sifatiga mos. Akalar, tortishinglar deysiz, savdo qiling deysiz. Aka, o'zlari yana kelishtirib beradi. O'zlari kelishtirib beradi. Do'stlar, qo'yimizni sifati o'sha talabga javob beradigani uchun men o'zim ham bir so'z deya olmayman. Chunki bu qo'yni bunday qilishni o'zi bo'lmaydi. Hozir to'xli holatida. Bo'ylari 80 atrofida bo'lib turibdi-da, plus minusda endi. Plus minus, to'p. Bu o'zi bo'lmaydi. Erta qo'chqorga
chiqqandan keyin, bahorni yegandan keyin, qo'shqorga qo'shilgandan keyin, buni tuqqandan keyin, qo'ydi tomosha qilasizlar akalar. Akalar, bo'ldi, shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Qo'ylarimiz hali anchasi qochib ketdi. Yuruvlarni ko'rasizlar, hammasi o'ziga stoit, yaxshi, barakali hisori to'qlarimiz do'stlar. Hammaga nasib qilsin. Do'stlar, tushunishga harakat qilaylik bir-birimizni. Mana olib keldik, mana. Ketdi yana qo'shish qaraysizlar. Barchaga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Hammaga nasib qilsin do'stlar. Olinglar, zo'rini olinglar, zo'rini boqinglar do'stlar. Sondamas sifatda gap. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.